like a Hellcat. Salom aziz yurtdoshlar. Ushbu video roligimizda o'zbek kino yulduzlari haqida ma'lumot berib o'tamiz. Barchamiz uchun sirli bo'lgan bu inson 1954-yili 10-iyul sanasida Toshkent shahrida tug'ilgan. Sanjar Sadullayev Toshkent davlat teatr va san'at oliygohini drama va kino teatr bo'limida ta'lim olgan. Keyinchalik ushbu aktyor o'zining yoqimli va ajoyib ovozi tufayli kino san'atidagi dublyaj sohasini tanlaydi. Sanjar Sadullayev bugungi kungacha juda ko'plab chet el kino filmlari va seriallarining dublyaj jarayonlarida ishtirok etgan. Bu kino filmlardan misol tariqasida barchamizga tanish bo'lgan Qashqlar makoni serialida bosh rolni ijro etgan Polat Alamdar obraziga Sanjar Sadullayev ovoz bergan. Men una qadarlar ziyoni bir marta o'ldirmayman. Har kuni o'ldiraman. Bugungi kungacha Sanjar Sadullayev minglab kino film va seriallarning dublyaj jarayonlarida qatnashgan. O'zbek kino san'atida yana bir dublyaj qiroli bo'lgan aktyor Afzal Rafiqovdir. Bu aktyor 1948-yil 21-avgust sanasida Toshkent shahrida tavallud topgan. 1974-yilda Toshkent teatr va rassomchilik institutini tugatgan. Barchamizga tanish bo'lgan Alpomish kino filmida Afzal Rafiqov Boyburi obrazini, ya'ni Alpomishning otasi rolini ijro etgan. Ushbu aktyor 2000-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoniga sazovor bo'lgan. Afzal Rafiqov salbiy va ijobiy rollarni ham o'zi ijro etgan kino filmlarda qo'yil maqom tarzida bajargan. Bugungi kunga kelib bu aktyor dublyaj ishlarida 2000dan ortiq chet el kino film va seriallarda ovoz bergan va bundan tashqari ko'plab hujjatli filmlarning matnini va monolog she'rlarini o'qigan. Do'stlar, agarda video roliklarimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, bizni qo'llab-quvvatlab hamda kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni esingizdan chiqarmang. E'tiboringiz uchun rahmat.